bugünkü faaliyetimde biz ikinci cihancı binatını kullanmayı verdim. Hala yaşsız imkaniyet var? Yaşlığımız kalmadı ki. İmkaniyet var diyeceğimizde ben iki tane koyardım. Fakat terma cemaatinden bunlar sen talep kılış gereğimiz. İşte cihancı binatı saralaş kıyken de bunlar sen talep kılış. Bisa pesan kan min oynamasa ya min başka oynamasa umur da oynamasa min umur da oynora. Abi zaten bitta oyuncu ne olacak bilmem. Barber bu narsa futbolcu sıfatı biz qiz qilamiz. O'sha uchun ham balkim yig'larmiz. Majburan kelganman ko'proq Sharjaga. Bu yerda futbol o'ynaganimdan ko'nglim to'lmaydi. To'g'ri, futbolga kelsa umuman ko'nglim to'lmaydi. Sezgan bo'lsangiz, so'nggi jahon chempionatiga chiqa olmaganimizdan keyin muxlislarimizda shu O'zbekistonda futbol o'ldi degan fikr paydo bo'lib qoldi-da. Butun umringizni futbolga bag'ishlaysiz, lekin baribir xalqdan haqorat eshitasiz. Nima deb o'ylaysiz, o'zbek futbolini hozirgi kundagi 3 ta eng asosiy xatolari nimada? Qayerda xato qilyapti o'zbek futbol? Sizning shaxsiy fikringiz, subyektiv fikringiz. Bu tema ko'p ko'tarildi. Kimda joyi, hech kimni sardorligi kafolatlanmagan. Assalomu alaykum, Sportsuzning YouTube'dagi kanali va sayti muxlislari va bizni barcha ijtimoiy tarmoqlarda kuzatuvchi qadrdorlarimiz, Tabek Shukurov Dangal loyihasi boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Suhbatda o'sha sal orqaroqdan boshlaymiz, chunki baribir ko'pchiligi menimcha shunisi qiziq bo'lsa kerak. Saudiya Arabistoniga boy berilgan o'yindan so'ng ko'plab futbolchilar yetishdi. Eng ko'p yig'lagan siz bo'libsiz. Kiyinish xonasida ham, o'sha dushda ham, umuman bu narsani eng yuragiga yaqin olgan. Bu nima bilan bog'liq? Nima bilan bog'liq? Yutqazish bilan bog'liq. Yo, endi hamma yutqizgan, bitta siz yutqizmagansiz aytdi. Endi hamma qanaqa qabul qilishiga bog'liqda. Bo'lsa kerak. Siz qanaqa qabul qildingiz buni? Ben özümde yönelişimde özüm kabul kıyamam. Ben başkalarından buranımla diyemeyim. Ben özümde katlık tasar kıyam. Ne yani yutkazış? Çünkü faaliyetimde biz ikinci cokhancı binatını koldan boy verdim. Koldan boy verdik diyeyim bile. Bu, bunu hazım kılış var o kıyır oldu. Hala yaşsız imkaniyet var? Yaşlığımız kalmadı ki. İmkaniyet var diyeceğimizde ben iki tane koyardım. Doğru. Aslı bu real ne şuna kadar. Şimdi bunu kabul kılış var bir asamaz da. Çünkü bu hiç kine nersemez. Bütün Uzbekistan halkı, bütün vatanımız, bütün futbol. Şimdi bizlerim yaş bu gelmiz. Yaşlıgımızda bizlerim uşa çokuncu binatıya çıkılmayın da. Uşa beytiyem yığla gelmiz. Kaç andır bize çıkamız deyip durup. Şimdi şuna kadar vakit geldi ki elhamdülillah Allah bize imkaniyet verdi oynayış ki. Lakin hal chiqolmayapmiz. Buni hazm qilish qiyin. O'zi nima deb o'ylaysiz? Butun o'zbek futbolini jahon chempionatini oliy maqsad qilib qurish qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Jahon chempionatiga butun futbolimiz shunga qarab baholanadi bizda. O'sha meni fikrim endi bu narsaga faqat terma jamoadan bu narsani talab qilish kerak emas. O'sha jahon chempionatiga saralash kelganda bu narsani talab qo'yish İyi futbolchilarga, o'sha yerda ishlayotgan murabbiylarga bu juda ham katta mas'uliyat bo'ladi. Bunda asosan futbolda yoshlarga ko'proq e'tiborni qaratsa, o'sha hozir bugundanmi, farqi yo'q, kechadanmi, ertadanmi uni boshlasa bir yoshlardan yaxshi e'tibor, yaxshi tizimni yo'lga qo'yib olinsa, keyinchalik mana hozir kuni kecha Koreya chiqdi. Tasavvur qiling. Ular har jahon chempionatiga chiqadi. Odatiy hol. Odatiy hol. U qanaqa O ularda o'sha tasavvur qiling, men o'ynamasa ham yo boshqa o'ynamasa ham 11 ta o'yinchi o'ynamasa men 11 tasi o'ynora. A bizda bitta o'yinchi yo'qligi bilinadi. O'shaning uchun yoshlarga yaxshi akademiyalarga, shkolaga, bolalar futboliga ko'proq e'tibor qaratilsa bugundan o'sha 10 yildan keyinmi, 12 yildan keyinmi o'sha bolalar konkurentsiyani zo'rligiga o'sha bolalar olib chiqadi. Keyin odatiy hol bo'ladi. Bizlarda ham o'sha jahon chempionatiga chiqishimiz odatiy hol bo'lib qolsa kerak. Uning uchun baribir birinchi o'rinda bolalar futboliga e'tibor qaratish kerak. Ikkinchi o'rinda o'zimizni ichki chempionatimizni kuchaytirish kerak. Hamma narsa baribir e'tibordada. Endi bizda baribir o'sha jahon chempionatiga chiqishda faqat o'sha oxiriga kelganda terma jamoadan talab qilinadi. Talab qilinib qoladi bu narsa. Baribir bu narsani futbolchi sifatida biz qiz qilamiz. O'shaning uchun ham balkim yig'larmiz.
o'shaning uchun ham butun umringizni futbolga bag'ishlaysiz, lekin baribir xalqdan haqorat eshitasiz. Bu narsa baribir juda ham og'ir narsa. Siz o'smirlar o'rtasidagi Eronda bo'lib o'tgan Osiyo chempionisiz, jamoa sardori sifatida o'ynagandingiz, siz ham qanaqadir bir 10 yil oldin O'zbekistonning eng iqtidorli yosh futbolchilaridan biri edingiz. Bu narsaga ham 10 yildan oshibdi mana. Savol shundan iborat. 10 yil avvalgi Otabek Shukurov, hozirgi Otabek Shukurov ko'rganda xursand bo'larmidi Sharjada o'ynayotganini? Endi xursand bo'lishi hech nimadan nolimayman. Hamma narsaga shukr deyman. Alhamdulillah. Lekin amalimga kelsa, o'zimda harakatimga kelsa, har doim hamma narsani maksimalni qilishga harakat qilib kelganman. To'g'ri, hammada kamchilik bor, hamma xato qiladi. Nima bo'lgan taqdirda ham hech qachon o'zimda anomdan nimada qilgan ishlarimdan xato deb o'ylamayman. Alhamdulillah deyman, Allohga shukr deyman. Chunki Alloh menga shuni nasib qildi. O'sha narsa men uchun eng yaxshisi. To'g'ri, bu savol sal menimcha noto'g'ri tushundingiz. Aytmoqchi bo'lganim, sizni Germaniyada ko'rmoqchi bo'lishdi, Gollandiyada, Yevropada. Men Sharjaga kelgan vaqtimda ham majburan kelganman ko'proq Sharjaga. Shunaqa vaqtlar bo'ldi, oyog'im sindi. Men o'sha yili o'zi Germaniyaga ketishim kerak. Yana travma bo'ldi. Mana shunaqa holatlar uchun men obshi kelib chiqib aytayapmanki, baribir siz savolingiz bir boshidan tushundim bu narsani. Allohga yetkazgani, xayrli qilgani eng yaxshisi ekan. Lekin hozirgacha o'zimda bu yerda futbol o'ynaganimdan ko'nglim to'lmaydi. To'g'risi futbolga kelsa, umuman ko'nglim to'lmaydi. O'shaning uchun har transfer ochilayotgan, transfer yopilayotgan paytda ham yoki Sharjada faoliyatimda o'zimiz rahbarlar bilan ozroq surishib turaman mana shu soha bo'yicha. Ketaman deymanda. Lekin hozirgacha nasib qilmayapti. Inshaalloh hali ham to'xtaganim yo'q bu narsadan. Inshaalloh ketaman, o'sha kuchli chempionatda o'ynashga imkoniyatim ham bor, kuchim ham yetadi, vaqtim ham bor deb o'ylayman. Mana shuning uchun kurashyapman. Lekin hech nimani o'zim xohishim bilan bo'lib kelgan yo'q shu paytgacha. Allohdan nasibasi. Sezgan bo'lsangiz, so'nggi jahon chempionatiga chiqa olmaganimizdan keyin muxlislarimizda shu O'zbekistonda futbol o'ldi degan fikr paydo bo'lib qoldi-da. O'ldi O'zbekistonda futbol degan. Bu sal keskinroq ishlatilishi mumkin. Muxlislarning fikri aksariyatini, chunki biz ijtimoiy tarmoqlar bilan ishlaganimiz uchun o'qiymiz ko'p kommentlarni. Nima deb o'ylaysiz, O'zbekistonda futbol tirikmi yo sal g'alatiroq ahvoldami jon taslim qilish arafasidagi? Endi bu narsa baribir birinchi o'rinda men muxlislarni to'g'ri tushunaman, o'zim ham muxlisman. Futbol muxlislar bilan temboli siz vatanni sha'nini himoya qilsangiz, u klub emas, bayroqni himoya qilsangiz, bu narsa juda ham bir bu narsani gapirib bo'lmaydi. Bu narsani qanchalik o'sha muxlislar tanqidi ham, o'sha har xil so'zlari, gaplari hamma narsani to'g'ri tushunadi. Chunki o'zim ham o'shalar orasida bitta muxlisman aslida. O'zbek futboli uchun, terma jamoa uchun. O'ldi degan savolingizga endi jahon chempionatini o'sha bosqichida biz qolib ketganimiz uchun hozir mana kunigacha jahon chempionatiga chiqishlar jahon chempionatini nishonlayapti. Biz bu bosqichga chiqa olmaganimizdan keyin o'sha e'tibor ham mana shunaqa holatga keladi. Va bitta Mirjalol akani Qosimovni bitta so'zi hech esimdan chiqmaydi. Qarsak hech qachon bir qo'ldan chiqmaydi-da. Biz o'zimiz chiqa olmadik, bizga e'tibor ham shunga yarasha bo'lyapti. Tushunyapsiz-a? O'shaning uchun hamma narsa bir-biriga bog'liq. Endi inshaalloh hozir mana yangi murabbiylar qo'yildi. Futbol tizimiga katta e'tibor qaratilyapti baribir. Yaxshi bu narsadan. Odil aka Ahmedov federatsiyaga ishga o'tdi. Ular juda ham bir yaxshi baribir. Endi yangiliklar bo'lib turib, mana shu kelayotgan jahon chempionatiga tayyorgarlik uchun yangi murabbiylar olib kelib, hozir o'yin so'ramayapti. Rahbariyatimiz ham. O'sha jahon chempionatini tayyorla deyapti. Bu juda ham yaxshi. Mana shunaqa qo'yib berish kerak. Kitobi o'sha vaqtga kelib turib, almashuvlar, o'sha vaqtga kelib turib, har xil o'zgarishlar bo'laversa, baribir yana qiyin bo'ladi bu narsa. Chunki bu jamoaviy o'yin, bir kishining kuchiga qarab qolmaydi. Futbol-ku
olmagan deb hisoblaymiz. Lekin mana siz bundan avvalgi avlod vakillari bilan o'ynagansiz. O'sha Jeparovlar bilan qisqa muddat bo'lsa ham terma jamoada Odil Akhmedovlar bilan, mana Jaloliddin Masharipovlar bilan o'ynayapsiz hozir ham. Va endi mana bu yig'inda ko'rdik, bir nechta yosh futbolchilar bilan ham birga o'ynadingiz terma jamoada. Ya'ni siz ikkita avlodni ko'rdingiz terma jamoamizdagi. Avvalgi va yetishib kelayotgan. O'sha avvalgi avlodni darajasidan hozirgi avlodni darajasi biroz pastroqdek tuyuladi futbolda. Bu qanchalik to'g'ri? Bu ham psixologiya deb o'ylayman. Agar biz o'zi o'sha 3-chi bosqichga chiqib, Osiyo chempionatiga chiqishga harakat qilayotganimizda boshqacha ruhda qabul qilardingiz buni. Sizdan tortib butun futbol muxlislar, men o'zim ham shunaqa qabul qilardim. Chunki biz kurashayotgan bo'lardik-da Osiyo chempionatiga chiqishda. O'sha seriyozni komandalar bilan, o'sha kuchli jamoalar bilan kurashayotgan bo'lardik. Necha ochga yetadi, necha ochga yetmaydi deb o'ynalsa, futbolchilar ham 2 karra o'ynardi. Tasavvur qiling, siz hozir bitta o'yin, ikkita o'yinda Osiyo chempionatiga chiqasan desa, bor imkoniyatingizdan ham oshiqroqga harakat qilasiz. To'g'ri. Ne to'lka bu narsaga futbolchilar, murabbiylar ham yangi narsalar haqida ishlaydi. Endi demoqchi bo'lganim, boyagi javobga baribir o'zim to'xtalib ano qilaman. Qarsa hech qachon bitta qo'ldan chiqmaydi. Biz o'sha vaqtga kelib qoldik. Endi demoqchimanki, biz mana shu vaziyatga o'zimiz olib keldik. Bu narsa. Futbolda hozir muxlislar ham bizga shu ko'z bilan qarayapti. Pasayish bordek qilib qarayapti. Inshaalloh mana shuni hozir kelgan zuborniga oxirgi yig'inlarda ishtirok etgan yoshlar bilan ham, mana shu kelgan bolalar bilan ham shuni gaplashyapmiz. Endi ko'tarish ham o'zimizning qo'limizda. Mana shu muxlislarni fikrini o'zgartirish, mana terma jamoani reytingini ko'tarish, o'sha jahon chempionatiga kurashadigan jamoa shakllantirish o'zimizning qo'limizda. Murabbiylarda, mana shu futbolda ichida ishlayotgan mutaxassislar qo'lida. Bu narsani o'zimiz ham tushunib turibmiz. Siz o'zbek futbolida anchadan beri, siz xorijda ham mana 4 yildan oshdi degan yersiz. Tashqaridan qaraganda o'zbek futbolidagi 3ta nimani sal o'zgartirgan bo'lardingiz? Umuman o'zgartirish kerak deb hisoblaysiz? Endi o'zgartirish kerak deb biror narsani ayta olmayman. Futbolni rivojlantirish uchun hamma narsa qilish kerak, baribir hamma narsaga e'tibor qaratish kerak. O'sha futbol mutaxassislari bekorga aytmaydi, futbolda milichovka va kichkina detallar bo'lmaydi. O'sha kichkina detallar katta problemalarga olib kelsa kerak. Endi lekin asosan baribir o'sha yoshlar futbolini rivojlantirish kerak. Yoshlar futbolini rivojlantirsa, o'sha terma jamoalar, o'smirlardan tortib o'sha terma jamoaga bo'lgan o'rtasidagi barcha jamoalar kuchayadi. Undan butun bir ichki chempionat kuchayadi. O'sha yoshlar futboliga ko'proq e'tiborni qaratish kerak. O'sha ana borku, masalan, hozirgi kunda men o'zim ham bog'cha ochdim. O'zimizning tumanda ham ko'p bolalar o'qityapman-da, tilga, har xil matematika, o'shanda tillarga. Bolaga qilingan investitsiya eng yaxshi investitsiya. Tasavvur qiling, bolangizga siz yo men bolamga qilgan tarbiyamiz o'sha kelajakka ham butun bir millatga bo'lgan investitsiya. O'shaning uchun futbolda ham bu narsa bitta sohani olib qarasa, bolaga e'tiborni kuchaytirish kerak. O'sha bolalar futboliga e'tiborni kuchaytirsangiz, bolalar o'sha poydevori kuchli bo'lsa, tasavvur qiling, hech nimaga yiqilib ketmaydi. A poydevor silabi bo'lsa-dan keyin tepasi kuchli bo'lsa, baribir bir kun yiqiladi. Bir kun yiqiladi. O'shaning uchun bolalar futboliga e'tiborni kuchaytirish kerak. Keyin ichki chempionatga. Ichki chempionatni kuchaytirish kerak. Ichki chempionatga o'sha boya aytib o'tdim, o'sha Rivaldolar o'ynagan paytini tasavvur qilib ko'ring, o'sha Skolari kelgan vaqtlarini, o'sha Rivaldodan yoki o'sha Braziliyadan yoki Yevropadan kelgan o'yinchilardan endi men ayta olmayman o'rtancha o'yinchilardan, lekin o'shanaqa o'yinchilar to'g'ri ko'p pul olgandiru, lekin o'sha o'yinchilardan butun bir O'zbekistonda nechta futbolchi bo'lsa, yoshlardan tortib hatto futbol tugatayotganlar ham nimadir o'rganishga harakat qilgan. O'rgangan ham? O'rgangan. U qanaqa turnirovka qiladi, qanaqa yashaydi, nima yeydi, nima ichadi, qanaqa yuradi ko'chada. Bu narsalar ham hamma futbol degani faqat futbolda o'ynash emas, siz katta bir o'zingizda rejimingiz bo'lish kerak, kerakli mahsulotlarni yeyish kerak, vitaminizatsiyaga, o'zini dam olishiga ko'proq e'tibor qaratish kerak, ko'chalarda yuraverish kerak emas, har xil narsa bilan. O'sha
demoqchi bo'lganim, ichki chempionat kuchaytirish uchun o'sha yaxshi mutaxassislar kelish kerak. Yaxshi trenerlar, yaxshi legionerlar kelsa, baribir mahalliy o'yinchilar ko'proq ulardan ko'p narsa o'rganadi. To'g'ri. Mana oddiy misol aytaman, o'sha mana Saudiya Arabistonini qarang. 7 ta legionerga ruxsat bergan. Har bir klub 7 ta legionerdan maksimal foydalanadi. Bitta legioner uchun qancha kurash bo'ladi, tasavvur 6 ta aytmayman, men bittasini aytayman. Ha, bittadan ko'ngli to'lmadimi almashtira. Endi u yerda o'ynash uchun mahalliy o'yinchilar 3 ta o'ynaydi, 4 ta o'ynaydi varatar bilan. Asnoda o'ynash uchun. Unga kirish uchun ham qancha raqobat? Qancha raqobat? 7 ta legionerdan mahalliy o'yinchilar qanaqa saviyasi oshib o'rganadi-da, Saudiya terma jamoasini hozir tasavvur qiling. Yaponiya bilan bemalol o'ynayapti. Avstraliya bilan bemalol o'ynayapti. Jahon chempionatiga o'tgan safar chiqib, hozir ham chiqishga juda ham yaqin imkoniyat turibdi. Demoqchi bo'lganim, ichki chempionatni kuchaytirish kerak bari. Butsalarni mixga ilgach, murabbiylik faoliyatini boshlash haqida hech o'yladingizmi? Yo'q, o'ylamadim. Hali alhamdulillah yoshman. Hali faoliyatimni kuchaytirishni o'ylayapman. O'zingizning rejalaringizda murabbiy bo'lish bormi, yo'qmi? Endi oldindan biror nima deya olmayman, ish nimada. Boya aytganimda Alloh qayerda rizqimizni bergan bo'lsa, nima nasib qilgan bo'lsa, lekin hamma soha bo'yicha ham mehnatdan hech qachon qochmayman, harakat qilib ko'raman. Murabbiylikka ham, balkim futbolda menejerlikka ham, balki o'sha vaqt kelar, bironta hozir asosiy maqsadim o'sha Qashqadaryoda futbol akademiyasi ochmoqchiman. Futbolga qani o'zimda ham ozgina bo'lsa hissam qo'shilsa degan o'ylarim bor. Inshaalloh qani Alloh yetkazsa shularni amalga oshirish niyatim bor. Niyatlaringiz hammasiga yetishiga tilakdoshmiz. Terma jamoamizni so'nggi o'sha o'rtoqlik o'yinlari mashg'ulotlarini ko'rgandan keyin nima uchundir terma jamoada ikkita sardor bo'lgandek ko'rinib qolyapti so'nggi paytlarda. Bu haqida fikringiz qanaqa? Qanaqa ikkita sardor? Siz tushundingiz menimcha savolimga. Savolingiz bilan endi siz ham sardorsiz demoqchisiz-da, agar umuman olganda shunaqa ham. Endi bu tema ko'p ko'tarildi. Bu unaqa ko'tarilaydigan, shov-shuv qiladigan tema emas men uchun. Endi bu terma jamoa hech kimda joyi, hech kimda sardorligi kafolatlanmagan. Ertaga men o'ynayman, siz o'ynaysiz, siz farzandlaringiz o'ylab, bu vatanning jamoasi, bu klub emas, siz shaxsiy narsamiz emas. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Endi hozirgi kunda murabbiy kelib, Eldor Shomurodovni o'rtog'im. Juda ham yaqinmiz. Biz mashaldan bitta qozonda non yesak yeganmizki, yemasak ham o'sha qozonda bitta deb bo'lganmiz. Eldor Shomurodovni kapitan qilib qo'ydi. Eldor bunga loyiq. Chunki u hozir Romada o'ynayapti, Italiyada o'ynayapti. O'sha kuchli 5 talikni zaf etdi. Bizga hali bu narsa nasib qilmadi, to'g'risida. Shuning uchun hech qachon ikkita sardor bo'lib qolgan deya olmayman. Kimda peshonasida nima yozilgan bo'lsa, o'sha bo'ladi, o'sha sardorlik. Faqat sardorlik emas, o'ynash ham hamma narsa. Bu narsalarga endi amalimga kelsa, har doim harakat qilganman. Hamma narsada maksimalni o'zimni hech qachon men o'sha yerda o'ynayapman-ku yoki degan jarayon bo'lmagan. Har doim o'sha kuchli chempionatda kuchli joyga chiqay degan anoda ishlab kelyapman. Endi nasiba. Xo'p, Srechka Katanitsini mana kuzatdik anchadan beri. Mana mashg'ulotlarda ham bo'ldingiz, yig'inda ham bo'ldingiz, o'yinda ham bo'ldi, mayli Janubiy Sudan bilan bo'lsa ham. O'zi umuman Srechka Katanitsi potensialini qanaqa baholaysiz? Siz ham baribir ko'plab xorijiy murabbiylar bilan ishlagansiz. Endi faqat adolat yuzasidan. Ya, o'sha adolat yuzasidan har bir murabbiyni o'zini qarichi, o'zini qarashi bor-da. Kimgadir Barselona, kimgadir Real. Menga misol Manchester United misolda demoqchimanki, futbolchi sifatida har bir murabbiyni o'sha aytayotgan vazifasini bajarish kerak. U qanaqa murabbiy bo'lsa ham. Endi demoqchimanki, agar siz o'zingiz yaxshi saviyadagi o'yinchi bo'lsangiz, o'sha har bir murabbiy taktikasiga tushasiz. Tasavvur shunday futbolchilar borki, bitta murabbiyning taktikasiga tushadi, ikkinchisi tushmaydi.
o'ynatmayapti dedi. Endi demoqchi bo'lganim, o'sha Vadim Abramovda boshqacha edi. Hozirgi murabbiylarda boshqacharoq. Endi hozirgi murabbiyimiz juda ham qattiq qo'l, to'g'risi. Bu narsani butun futbolchilar o'zi bilib oldi. Juda ham qattiq qo'l. O'sha bizlardan talab qilayotgan narsa bizni futbolimizga o'zi ham ishonyapti. Bolalarda aql bor. Bolalarda texnika bor. Lekin salgina jismoniy holatimizda ko'proq problema bor. O'sha agressiv futbolga sal biz orqaroqdamiz. O'shaning uchun ko'proq pant yesak kerak. O'shanga hozir ko'proq ishlayapti o'sha agressivroq o'ynashga. O'sha yuqori tempda o'ynashga. Mana shulardan o'qsa hamma biladi futbol o'ynashdi, hamma tushunadi. Uni amalda qilish kerak. Amalda qilish uchun o'sha kuch kerak. O'shaning uchun bu murabbiyni qarashlarini ham to'g'ri tushunadiz. O'sha futbolchi sifatida nima desa o'shani bajarish kerak. Chunki o'sha murabbiylar o'sha bajargani uchun, o'sha o'zini chizgan narsasini qilgani uchun o'shalar qayerdadir muvaffaqiyatga erishganda, men hozir futbolchi sifatida boshqa tomonga tortsam, boshqa futbolchi boshqa tomonga, siz kelib turib intervyuda boshqa tomonga tortsangiz o'zingiz tomoningizga-da, o'zingiz qarshingiz buni, yo'q, unaqa bo'lish kerak emas. O'sha shunchinam komanda deylar. Hamanda qaysi o'sha 20 nechta bola bo'lsa, uning ichida nechta mutaxassis bo'lsa, hamma o'sha murabbiyni qarashiga anoq qilish kerak, bo'ysunish kerak. O'shandagina jamoa tushsa bo'ladi. O'shanga harakat qilyapmiz. Men buni so'ramasam bo'lmaydi. Otabek Shukurovni bir oylik daromadi 30 ming dollardan ko'pmi kammi? Ko'p. Nimadan so'nggi payt o'zingizni tiya olmayapsiz? Tiya olmayapman. Bari bandamiz nafsda. O bitta menda emas, bitta hammada bor. Endi aniq ushalmaydi deb o'ylaydigan armoningiz bormi, yo'qmi? Yo'q. Demak, baxtli inson ekansiz. Qizingizga xuddi sizga o'xshagan yigitdan sovchi kelsa berasmi, bermaysizmi? Alloh nasib qilganiga beraman. Xo'p. Baxtni nima bilan o'lchaysiz? Baxtni hozirgi kunda to'g'ri aytsam, Allohga ibodat. Siz ko'rgan eng kuchli futbolchi kim? Ko'rganmi? Yo'q, hozir. Yo'q, ko'rganingiz. Jahon futboli ham bo'ladi bu. Balki u futbolchi hozir. Hozir polni kuzatayotganda. Albatta, shunaqa. Zidan. Siz ko'rgan eng kuchli futbol murabbiyi kim? Shaxsan o'zim ham ko'rganman. Oz Bavariya murabbiy. Nagelsmann. Aha. O'sha murabbiy hali chiqadi. Men anomda-da. Yanada teparoqqa chiqadi. Reytingiz. To'g'ri, hozir Gvardiola o'sha Mourinho'lar qanaqadir faoliyat qilib qo'ygandir. Lekin u murabbiy chiqadi yana. Uni qo'lida o'zim bo'lganman-da Bavariya, anaga borganimda, Hoffenheimga borganimda o'sha murabbiyni qo'lda bo'lganman. Endi kelgan paytlari edi Hoffenheimga. O'sha ligaga olib chiqqan elitaga. O'sha vaqt borganman. Chiqadi ham. Siz bilan birga o'ynagan eng kuchli futbolchi kim? Birga o'ynaganmi yo raqib, farqi yo'qmi? Bir jamoada o'ynaganingiz. Bir jamoada. Eldor Shomurod, Odil Ahmed. Bittasi. Odil Ahmed. Eldor Shomurod hali o'ynayapti. Savolim sal g'alati eshitilishi mumkin, lekin shu savol bilan tugatamiz. Finish shu. Agar inshaalloh qiyomatda faqat bitta odamni o'z bilan jannatga olib ketish imkoniyati berilsa, o'zingiz bilan birga kimni olib ketardingiz? Bitta odam. O'zimni ham olib qolib, ota-onamni olib kirishni xohlardim. Mashalloh. Shunaqa yuqori notada dangal loyihasini bu safargi sonini tugatamiz. Otabek Shukurov bo'ldi biz bilan. So'nggi so'z o'rnida Sportsuz sayti va YouTube'dagi kanal kuzatuvchilariga fikr va tilaklaringiz bo'lsa, marhamat.
Avvalambor sizlarga katta rahmat. Musofir yurtga kelib, mana shunaqa intervyu tashkil qilganlaringiz uchun. Barcha futbol muxlislaridan baribir to'g'ri hali jahon chempionatiga chiqmagan bo'lsak ham yoki ular xohlayotgan o'yinni namoyish eta olmayotgan bo'lsak ham baribir ich-ichidan biz qo'llab-quvvatlashni xohlardik. Chunki hammani qo'llab-quvvatlashi, hammani qilayotgan duosi inshaalloh bir kun ijobat bo'ladi. Rahmat. Suhbat uchun.